Hurmatli mijozlarimiz, usta-akalar, Betek Mameta satin emuvchilarimizga кодировка qilib beryapmiz mijozlarimizga. 3 xil rangda qilib beramiz. Полуглянцевый emusalarimiz. Bemalol kelaverasizlar, arzon, hamyonbop narxlarda qilib beramiz inshaalloh. Подбор, кодировка qilib beramiz. Hurmatli mijozlarimiz, usta-akalar, mana mijozlarimizga, bir usta akamizga Momento Satin Super Plus emuslarimizdan beryapmiz. Oq joylariga, потолок lariga Super Plusimizdan satinimizni rangli qilib, кодировка qilib berdik. Go'zal ranglardan tayyorlab berganmiz. Ko'rishinglar mumkin. Mana mijozlarimiz, Betek mahsulotlarimizni mijozlarimizga yetkazib berdik. Inshaalloh narx sifatlari o'ta ham zo'r. Keyingi videolarimizda qilingan obyektimiz videosini ham chiqaramiz.